Ro'mol o'rab uzun ko'ylak kiymasangiz, sochni qirqib o'z qadringiz bilmasangiz, tor shim kiyib yer changitib o'ynasangiz, sizni ko'rib hayratidan kuysa bag'ir, qandoq sizni o'zbek qizi deymiz axir. Ro'mol o'rab uzun ko'ylak kiymasak ham, sochni bo'yab qirqib sizni qiynasak ham, davralarda sho'x qiyqirib o'ynasak ham, yengil demang, so'zlarimiz chinga yo'ying. Biz o'zbekning qizidirmiz, bilib qo'ying. Eslab ko'ring, pan bermasa xotiralar, soch kesmagan Uvaysi va Nodiralar, shim kiymagan Nurxon kumush mohiralar, goh o'ylayman, keldimikin zamon oxir, qandoq sizni o'zbek qizi deymiz axir. Ko'cha-ko'yda Ra'no sizda yurganmidi? Hatto Anvar yarim ochiq ko'rganmidi? Agar Zuhro sochin bo'yab ichsa chig'ir, naqd o'ldirib qo'ymasmidi uni Tohir? Qandoq sizni o'zbek qizi deymiz axir. Zamonaviy o'jar qizlar unutmangiz, xalqimizning andozasi yuzlarisiz, musulmon xalq o'zbegimning qizlarisiz. Hayotimiz lazzati gar bo'lsa taxir, qandoq sizni o'zbek qizi deymiz axir. So'zlarimiz ancha malol kelib sizga, bunchalar ham tosh otibsiz o'zbek qizga. Hayo birla or yo'q debsiz og'ajonim, soching kalta deya da'vo etib bizga. Ko'rolmabsizday go'zal oy Zuhrani, ammo o'shal Zuhraga mos Tohir qani? Biz ne deylik zirak taqqan yigitlarga, soch o'stirib sariq surgan yigitlarga, zanjir osib, shoyi ko'ylak kiyib olib, xiringlashi jonga tekkan yigitlarga. Ko'rolmabsiz bizdan oy Zuhrani, ammo o'shal o'zbek yigit Tohir qani? Galstukni alpomishlar taqqanmikan? Kostyum shimlar Farhodlarga yoqqanmikan? Zamon keldi, onglar o'sib o'tdi asr, Otabekchi jinsilarga boqqanmi? Ko'rolmabsiz bizday go'zal oy Zuhrani, chopon bilan mahs kiygan Tohir qani? Shim kiyganda ibo yo'q deb o'ylamangiz, soch qirqqanda hayo yo'q deb o'ylamangiz, ichidagi marvaritni ko'rmay turib, chig'anoqni qimmatsiz deb so'ylamangiz. Ko'rolmabsiz bizday go'zal oy Zuhrani, ammo o'shal Zuhraga mos Tohir qani? Ich-ichimdan kutgan edim javobingiz, javob yozib ko'payibdi savobingiz. Menga sizning so'zlaringiz kelmas malol, havaskorga to'kilibdi azobingiz. Men ne deyin aroq konyak ichgan qizga, men ne deyin sigareta chekkan qizga? Rost yozibsiz, yigitlar ham oppoq emas, ammo qizlar, nimasini aytay sizga? Yevropami? Yevropasi o'z yo'liga. Ko'z tegmasin o'zbegimning chin guliga. Men o'ylardim qizlarimiz orli deya, o'ylamasdim shimlari bor torli deya. Men bir qishloq yigitiman, kutmagandim, betga chopar qizlari ham bormi deya. Mana endi yigitlarga kelsak agar, yuzlariga atir upa surmas ular, qizlari bizdan olib qo'ydi perchoskani, kiyib oldi hatto jinsi kostyum shimni. Nima, endi bizlar yubka kiyaylikmi? Orli bo'lib bir boshdan lab bo'yaylikmi? Yigit bo'lsang sho'x bo'l degan gap bor axir, sho'x bo'lmasang yo'q bo'l degan gap bor axir. Sizga Tohir kerak bo'lib qolgan bo'lsa, chin Zuhroni toping, mana menman Tohir. Ayol deya axir biz jon qamiz, ayol so'zini qo'shib jo'shib boyitamiz. Shu holicha ketaversa qizlarimiz, o'zbek qizin topolmasdan qiynalamiz. Uzun ko'ylak turkman qizga uylanamiz. Kerak emas Yevropani chetga suring, biz o'zbekning farzandlari bilib qo'ying. Soch kessangiz hayo yo'q deb so'ylamadim, shim kiysangiz ibo yo'q deb o'ylamadim. Men o'yladim, o'zbekligim qayga ketdi, tuhmat bo'xton darchasidan bo'ylamadim. Kechiringlar, kechiringlar, adashibman, sizlar yaxshi, tor shim kiygan yarmi ochiq qizlar yaxshi. Kim yaxshi-yu, kim yomonin Xudo bilar. Har bandaning gunohiga jazo bo'lar, kir axtarib umri o'tib ketar zotlar, ko'pchilikning izzatidan judo bo'lar. Orsiz qizlar og'ritibdi boshingizni, hasrat o'ti yoqib ichu tashingizni, prichoskangiz o'zlashtirib olsa ular, qas olibsiz o'stiribon sochingizni. Nima endi bizlar yubka kiyaylikmi? Orli bo'lib bir boshdan lab bo'yaylikmi? Shu ham gapmi? So'zlolmabsiz erkalomin, tuproqlarga qorishtirmang Tohir nomin. Topay mingmas million Zuhra o'zim sizga.
Lek sizdayin yor ne zarur o'zbek qizga. Siz yozsangiz yozavering, mening esa endi faqat bitta aytar so'zim sizga. Yevropani ro'kach qilmay zamon ko'ring. So'ng mayliga o'zbek qizni yomon ko'ring. Lek xo'roz bir qichqiradi hamma joyda. Turkman qizga uylaning-ku omon bo'ling. Siz yaxshi-yu, men yomonman, hamma bildi. O'zligini unutganlar bag'rim tildi. Kir axtarib umri o'tib ketgan ergash, sizdek zotlar izzatidan judo bo'ldi. Kerak emas sizdek izzat qilguvchilar, o'zi yarim yuragimni tilguvchilar. She'r aytishgan edik bizlar yarashgandi. Men siz bilan do'stona so'z talashgandim. Kutmagandim nafrat to'la so'zlaringiz, g'azab alam bilan boqdi ko'zlaringiz. Kelib siz bilan teng bo'lamanmi? Bitta gapdan qolsam o'lib qolamanmi? Alam bilan qoralabsiz qog'ozlarini, unutibsiz o'zbekona or nozlarini. Xo'roz bitta qichqiradi debsiz opam, xo'rozmassiz bilmaysizda xo'rozlarini. Bilib qo'ying, qichqiradi har tong xo'roz. Tovuqlarni chaqiradi har tong xo'roz. Soch o'stirgan bir paytlar mening dadam, sirg'a taqqan bir vaqtlar mening akam. Lek kiymagan shimni opajonlarim, sochin bo'yab kesmagandir mening onam. Uzun soch ham, sho'xliklar ham yigitga xos, qichqirsa ham qichqirmasa o'dir xo'roz. Rahmat sizga, o'zingiz ham omon bo'ling. Yuzi shirmon, go'zal qoshi kamon bo'ling. Kutaman men mingta emas, million emas, bitta Zuhro, lekin Zuhro topib keling. Zuhro izlab Toshkent kezib aylanaman. Men baribir turkman qizga uylanaman. Siz bilan she'r aytishmayman, bas qilaman. Oxunjondek yoki qochib qutulaman. Qiz bola-ku bitta gapdan qolar devdim. Mayli bitta gapdan endi men qolaman. Endi hech ham gapirmayman, qizlar kiyman. Menga nima, menga desa kiymay yuring. Bitta gapdan qolganingiz yaxshi bo'ldi. Qizlar oson yengilmaydi, hamma bildi. Bizning bas ham ta'sir qilib kimlargadir so'zlarimiz o'z egasini topib bo'ldi. Axir hayot zavqli erur bahslar bilan. O'z fikri uchun kurashuvchi shaxslar bilan zo'r guldiroz qarsaklar ham yaraladi, ikki qo'ldan chiqadigan qarslar bilan. Bo'ldim senga jonam devona, aslinga majnun kabi parvona, boshimni aylantirgan durdona, boshimni aylantirgan durdona. Bo'ldim senga jonam devona, aslinga majnun kabi parvona, boshimni aylantirgan durdona. Dardimga shifo izlab keldim-ku yoningga, qo'shig'imni kuylab. Bo'ldim senga jonam devona, aslinga majnun kabi parvona, boshimni aylantirgan durdona, boshimni aylantirgan durdona. Dunyoda sendan o'zga ziyoda, dard solib ham yig'lasam bu yori olamda. Bo'ldim senga jonam devona, vaslinga majnun kabi parvona, boshimni aylantirgan durdona, boshimni aylantirgan durdona. Bo'ldim senga jonam devona, vaslinga majnun kabi parvona, boshimni aylantirgan durdona,
boshimni